So'nggi paytlarda bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalari ortib bormoqda. Shundan kelib chiqib, Mini fikrim jamoaviy murojaatlar portalida shaharlarda transport vositalarining maksimal tezligini cheklash to'g'risida petitsiya e'lon qilindi. Murojaat muallifi yo'l harakati qoidalariga o'zgartirishlar kiritish orqali shaharlarda ruxsat etilgan maksimal tezlikni soatiga 50 kilometr e'tibor bering, 50 kilometr. Ijtimoiy ahamiyatga ega obyektlar, ya'ni maktablar, bolalar bog'chalari, shifoxonalar yaqinida soatiga 30 kilometrgacha cheklashni taklif qilmoqda. Muallif Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining rasmiy ma'lumotlariga murojaat qiladi. Unga ko'ra, avtomobil soatiga 30 kilometr tezlikda himoyasiz yo'l ishtirokchisiga urilganda, ko'p hollarda piyodalar omon qoladi. Avtomobil tezligi soatiga 50 kilometrda esa ularning aksariyati vafot etishi mumkin deydi. Oliy Majlis palatalariga yuborilgan jamoaviy murojaat kamida 10 ming ovozga ega bo'lishi kerak. Ushbu petitsiya bo'yicha ovoz berish muddati 3 oy ichida yakunlanadi. Murojaatlarni ko'rib chiqish va qaror qabul qilish muddati 60 kundan oshmaydi. Mavzuni davom ettiramiz. Haydovchilar va yo'l patrul xizmati xodimlari o'rtasida har doim tushunmovchilik va kelishmovchiliklar mavjud. Buni inkor etmaymiz. Lekin o'zaro tortishuvlar ba'zida ijobiy yechim topsa, ba'zan ko'ngilsiz vaziyatlarni ham yuzaga keltiradi. Ana shunday holat Andijonda ro'y berdi. Ya'ni yo'l patrul xizmati inspektoriga qoidaga bo'ysunmagan haydovchi tan jarohati yetkazdi. Qonun qoidaga bo'ysunmagan haydovchining bu harakatlarini oqlab bo'larmikan? Ko'ramiz. Andijon shahrida xizmat vazifasini olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektorining qonuniy talablariga bo'ysunmagan haydovchiga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzilib, avtomobil jarima maydoniga olib kirilganda jarayonlar o'zgarib ketadi. Haydovchi yo'l patrul inspektorini kaltaklaydi. Yürüyün ben tıkım öldürüm öyle mi? Ushbu avtomashinani haydovchisi tegishli hujjatlarni taqdim etmaslik va avtomashinani jarima maydoniga olib kirishga qarshilik ko'rsatgan, lekin yo'l harakat xavfsizligi xodimi tomonidan o'z vazifasini bajarib, jarima maydoniga avtomashinani olib borgan vaqtida haydovchi tomonidan unga faol qarshilik ko'rsatib, uning yuz qismiga bir necha bor tan jarohati yetkazilgan. Yana harakatlarini davom ettirib, haydovchi avtomashinasida bo'lgan o'tkir tig'li hujjatli pichog'ini olib, yo'l harakati xavfsizligi xodimini o'ldirish bilan qo'rqitgan. Mazkur holat yuzasidan hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.